Vot qurol olishga saflan. Marshga buyruq yetib, batalyon taktik guruhini 1-chi batalyon tayyorligi haqida bildirib berilsin. Bo'ldingmi, Amray? Batareya, o't ochish pozitsiyasi egallansin. Jangga! Jangga! 35-05, bu solga 41-55, 37-53. Kichiga kontrolni. Sizlarga kudo! Yaxshi. Burgut 10, Burgut 10, men loch 15. 150 bil belirlenen vazifani bajar. Qora qara. Yaxshi.